Kitobxonlarga sifatli xizmat ko'rsatish, shuningdek, soha xodimlari faoliyatini samarali yuritishda bibliotexnika vositalarining o'rni katta. Afsuski, necha 10 yil davomida bu masala e'tibordan chetda qoldi. Ta'minotdan darak bo'lmagach, kutubxonachilar ish yurituvi uchun zarur bo'lgan hujjatlarni o'z imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda tayyorlashga majbur bo'lishgan. Endi esa bu kabi muammolarga butunlay barham berildi. Xususan, maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi tomonidan yurtimizdagi, jumladan Navoiy viloyatidagi barcha bilim dargohlariga bibliotexnika vositalari topshirildi. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan butun respublika umumta'lim maktablari kutubxonalari uchun bibliotexnika jamlanmalari tarqatilib kelinyapti. Bugun biz mana shu jamlanmani qabul qilib oldik. Men o'ylaymanki, bu jamlanmalar maktab kutubxonachilarining yanada samarali faoliyat yuritishlari uchun va oson ishlashlari uchun bir vosita bo'lib xizmat qiladi. Mazkur jamlanmalar viloyatimizdagi 364 ta umumta'lim maktablari, 7 ta ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tasarrufidagi ilm dargohlari hamda Navoiy viloyat bolalar kutubxonasiga yetkazildi. Soha xodimlari bundan xursand. Negaki, mazkur vositalar maktab kutubxonalari faoliyatini yanada takomillashtirib, ular moddiy texnika bazasini mustahkamlab kutubxonachilarga qulaylik yaratadi. Albatta, bu bibliotexnika vositalari biz kutubxonachilar uchun eng katta dastur amalsak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki kutubxonachilarimizni ishini yengillatish, ularga bo'lgan e'tibordan darak desak ham bo'ladi. Kitob o'qiydigan o'quvchilarimizni ko'paytirishga ham barcha imkoniyatlar eshigi ochiq. Chunki har bir bola kitob o'qishga, kitob o'qigan bola ma'naviyatli inson bo'lib yetishishiga hammamiz bilamiz. Shunday ekan, bugun qaysi bir maktabga bormaylik, qaysi bir kutubxonaga kirmaylik. Ana shu barcha imkoniyatlari bor, barcha jihozlar jihozlangan, talab zamon talabiga javob beradigan kutubxonalarimiz faoliyat yuritib kelmoqda. Mas'ullar ishtirokida bibliotexnika jamlanmalaridan foydalanish bo'yicha amaliy seminar ham tashkil etildi. Unda kutubxonachilar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga atroflicha javob olishdi. Shohsanam Nematjanova, Sevdiyor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.